İki ağız bana tibbiyot bo'yicha hayron qolyapman. Nafs hakalaga o'tgan vrachlarimiz, nafs hakalaga o'tayotgan tibbiyot birlashmasida ishlayotganlar, aptekadagilar, muhtaram prezidentimiz topshiriq bergandan keyin ham umuman tap tortmayapti. Xalqni aldab, undan ko'ra davolab, kasalni tuzatib, yordam so'ragin. Toza och qolib ketgan bo'lsang Pulin yetmeyken bu sen. Ne kılasın? Bu medyen doğarın içirip, bir çaran kıynep, bir cahayın sözlep, ikinci cahayın kesel kılıp. Çünkü risk, çünkü balılar nabut buldu deyip, bütün hemen keyfiyatı gitmesin. Yine bu iş nasıl taptırtmayın? 100 merte ettim hakimlerge, 100 merte. Buradan işi kullanmaysan, tamaşa binsen. Prezidentimiz tapşırıp verdi, bildi ben şimdi vaziyatı gini. Ne kılasın? Bar katı işi kullanmaysan. Ayeti yaptı. Başka cidden doğru hakimler hemen kaytarış bile işi kullanadı. Fakat şu doğru konudan hakimese, bimorga hem qaramaydi, ukolni o'qimaygan. Kunma-kun kasallar bor dorol ekan. Bular borib lishni kasaldan lishni olib qo'ygan pulni qaytarib olib kelyapti. Shu yuqadimi shu pul? Perdachi tayyorlab, butun ko'rsatuv qilib, butun xalqqa ko'rsatdim. Qaysi aptika bilan borib kelishib pulni nech pul yechib olayotgan odamlar orqasidan keraksiz dorilar ichirayotganlarni odamlar bilsin. Ularga hammasiga butun sostav bilan mana bizda nimalar qo'shiladi, ommaviy axborot vositalari hammasini borib xizmat tekshiruv o'tkazadi. Aptikani ham borib ko'rsatib berasiz. Kip davolanib ketgan oxirgi 1 oydagi hamma kasallar, ishonmasa Suriya bilan borib tekshiring shu aptikadan olgan chiqadi. Tug'ruqxona shifokor bemorni jarrohlik amaliyoti bilan farzand dunyoga keltirganlik bo'lib o'tgan jarrohlik amaliyoti o'tkazgandan so'ng Hasanovdan jarrohlik amaliyot xarajatlar uchun degan mazmunda 1 million 800 ming so'm berish talab qilib, 1 million 700 ming so'm pul olgan. Plastik kartasiga tushirib olgan. Pulim yo'q deb dod desa plastikga tushirib oldi. Shular vrach deyishgan, shunday oq xalat kiyib yurgan noloyiq anchilar bor-ku. Ko'p tarmoqli markaziy poliklinika terapevt ekan. 4-sonli dorixonaga borib xarid qilish to'g'risida doimiy ko'rsatma beradi. Shuni olib kelmaganlarga deyarli qaramaydi. Bu kelgan bemorlarni 100% kesirva qilib, operatsiya qilib 2.5-3 milliondan pulni olargan. Sotuvchilar shular bilan har minutda telefonlashayotgan. Bordimi, keldimi, bu yerdan yozib yubordim. Mana bu keraksiz dorini yozib yubordim. Erkin aka ham eshityapti. Hamma aptekani ham olib chiqasizlar. Ular odamlarni kasallarni orqasidan qiynalgan odamlar orqasidan agar mana shunday qilib pul qilib, nonsofchilik qilib, odamlar qiynaydigan bo'lsa, umuman bunlar boridan yo'q yaxshi. Bunaqa vrachdi ham, bunaqa aptekani ham. Bular butun boshli mana shunday katta tizimga isnod keltiradigan insonlar. Odamlarni kasalligidan foydalanib, keraksiz dorilarni o'tkazish bilan shug'ullanadiganlar, moddiy boylik orttiradigan birontasi kerak yo'q bizga. Qaysi vrach to'g'rimi-to'g'ri ishlasa oylik yetmaydi unga. Qaysi qiynalib qolgan? Bormi shunday qiynalgan? O'zidan qolgan vrachlarimiz bormi? Bilasizmi, bu aptekaga chiqishga o'zi hojat ham yo'q hozir. 85% dorilar bor, birinchi ishlatiladigan. Hammasi yana aynan reanimatsiyada, tez tibbiy yordamda, mana tug'ruqxonada hamma dorilar mujassam. Bular ko'chaga chiqib deyishga ham haqqi yo'q. Qolganlari mana ginekologiya, pinekologiya tushunishi mumkin. Qimmatroq dorilar bo'lsa yo'qdir. Mana biz qayerga kelib qolganmiz.